Assalomu alaykum, hurmatli klientlar. Mana Bulut do'konimizdamiz. Bulut do'konimizga yangi tovarlar kelibdi, svarka apparatlar. Svarka apparatlar mana kichkinasidan tortib kattasigacha bor. Bularni kattasi kempingliklar va bunaqa oddiy svarka apparatlar, barcha turdagi svarka apparatlarimizdan bor. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. И keyin yana mohir ustalar uchun mana bunaqa to'rttalik набор larimizni качество si judayam dahshat. Mana ko'rib turganingizdek, mana 220 оборот bilan bir xil. Buni vati 128 volt bo'ladi, 3 amper bo'ladi. Bu judayam kuchli hisoblanadi. Endi mana bunaqa yakkaliklar ham kelgan. Yakkaliklarni ham mana ko'rib turganlaridek оборот i judayam zo'r. И suv nasoslar, suv nasoslarimiz ham har xil turdagi suv nasoslarimizdan bor. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. И mana bunaqa бур lar, бур ni qaysi turdagisi zarur bo'lsa, hammasidan bor, barcha turdan bor. И бур imizni eng kichkinasidan tortib и mana bunaqa katta бур larimizdan ham bor. И bu 60lik bo'lsa, 1 metrgacha бур larimiz bor. Qaysi tovardan xohlasangiz bor. Xudo xohlasa, assortimenti bulutimizniki judayam kuchayyapti. Kutib qolamiz. Layk, kommentariyani bomba qilinglar, sal biz ham рек ka chiqaylik.